Ustoz. Natural sonlarni yaxlitlash va sonlar o'qini o'tdik va sizlarga uyga vazifa bo'ldi, ishlanmagan misollar bo'ldi. Demak, sizlar yozishinglar kerak bo'ladi. Hop, bularni ishladik, 39 ishladik, 40 ni ishlaganmiz, 41 ishladik, 42 ni ishlamamiz. 42 dan demak 53 ga 55 gacha demak savollarni yozinglar. 42 dan 52 gacha 55 gacha savollarni yozinglar. Keyin men test berganman, testni savollarni keyin ko'ramiz. Hozir demak 42 dan 55 gacha bo'lgan savollarni yozinglar. 42 dan 52 ga 55 gacha. Men birinchi testni tashlabman. Endi buni tashla. Hop, hozir. Savol bo'lmasa 0 yozinglar. Men testdan tashladim. Birinchi buni yozinglar, demak. Birinchi bu. 42 dan 55 gacha savol. Yo'q bo'lsa 0. Agar bo'lsa Ustoz. savol yozaman. Labay. Ustoz, menga chat ishlamayapti. Taftorni ishlagan ekanmiz orada. Nima bilan ishlamaganmiz? Xo'p, bormi? 55, 52, 45, 43. Ustoz, Labay. ana u oylik test sonliku. O'shanga 88% Bonus tashlab beramiz, shogird. o'sha pul beramiz degan test. Aha, degandim. Berasizmi? Albatta. Assalomu alaykum Tashlab beramiz. Karta raqam tashlaysizlar, menga yozinglar, men tashlab beraman. Kimga tashlaylik? Menga, Nosirjon Fazillayevga. Men sizlarga ko'pchilikka tashlab berdim, adashmasam. Menga yozganlarga tashlab berdim. Qolganlar yozadi, tashlab beraman. 97 gami? Albatta. Ustoz. Labay. Ana o'zi yangi mavzu aytamizmi? Yoki uyga vazifani takrorlayapmizmi? Uyga vazifani tahlili, keyin yangi mavzu o'tamiz. Xo'p, endi savollar yozildi, demak 43 45 44 ishladik, lekin 44 ishladik, 44 qayta tushuntirmayman. Chunki dars videosini ko'rgan bo'lishingiz kerak edi. Hozir bir safar tushuntirmasam, menimcha keyingi safar ko'rasizlar. 46 47 48 yana keyingisi 54 ham bor ekan. 54 55 52 55 52 yana 50 54 54 yana 47 ni yozdim. 42. Xo'p, 42 ni. Mayli, ishlaymiz 42 ni. 42 43. Yana Nechta tashlading sen? Ustoz 19 ham bor. Qanchta 19? imtihon? Ishlagansan-ku. 19 ishladik-ku, shogirdlar. 19 birinchi hafta, demak 7 kunni haftalarda ifodalang degan. Mana yechimi turibdi. Nega tashlab berdim? Kim 19 ni tushunmadi? Men emas. Ustoz, Kim 19? men adashib ketibman o'zi. Xo'p. Demak, boshlaymiz. 42 dan boshlaymiz. T
nuqtadan 24 birlik chapda o'tgan nuqtaning koordinatasi 14. Xato. Hop. T nuqtadan 24 birlik chapda o'tgan nuqtaning koordinatasi 14. Demak, T nuqta qayerda? T nuqta mana bu yerda bo'lsa, chapda o'tgan 24 birlik chapda. Demak, mana bu yerda 24 birlik chapda o'tgan nuqta necha ekan? 14 ekan. Masalan, o'sha nuqta nima bo'lsin? Agar S nuqta nuqtadan o'tgan. A nuqta bo'la qolsin shu. Xo'p. Agar T nuqtadan 24 birlik chapda o'tgan nuqtaning koordinatasi 14. Demak, mana bu 14 bo'lsa, T nuqtaning koordinatasini qanday topamiz? 24 birlik chapda bo'lsa, T nuqtaning koordinatasini topish uchun 14 ga qo'shaman 24 ni. Demak, 38 bo'lar ekan, to'g'rimi? Ha. Endi S nuqtaning koordinatasi 67 ekan. Demak, S nuqta mana bu yerda joylashgan bo'lsin. Mana bu 67 bo'lsin S nuqta. Demak, S nuqtaning koordinatasini bergan bo'lsa, S T kesman topishim uchun nima qilaman? S nuqtaning koordinatasidan T nuqtaning koordinatasini ayiraman. Demak, S T ni topishim uchun 67 dan ayiraman 38 ni. Necha bo'ladi? 29. Demak, ST kesmaning uzunligi 29 ga teng ekan. Hamma tushundimi shuni? Ha. Osta. Osonmi? Ha. Yaxshi. 43. 43. Eshitinglar. K nuqta P nuqtadan 7 birlik chapda yotibdi. Lekin 43 ni ham ishlagan ekanmiz. Yana qayta o'qiyman, ustidan chizib ko'rsataman. K nuqta P nuqtadan 7 birlik chapda yotibdi. Demak, K kichik bo'ladi, to'g'rimi? Chapda o'tgani uchun. Agar K nuqtaning koordinatasi 26 bo'lsa, P nuqtaning koordinatasini toping desa, P katta bo'ladi. Demak, o'sha 7 birlikni qo'ysam, P ning koordinatasi kelib chiqadi. Ya'ni, mana bu yerda K nuqta bor, mana 26 turibdi. 7 birlik chapda joylashgan P dan. Demak, P K dan 7 birlik o'ngda joylashgan. P ning koordinatasini topishim uchun 26 ga 7 ni qo'shaman va P ning koordinatasi kelib chiqadi 33. Tushunarlimi? Ha. Yaxshi. Ketdi. 45. D nuqtaning koordinatasi 52. R nuqtaning koordinatasi esa eng kichik turli raqamli ikki xonali son. Demak, yozib ketamiz. D nechaga teng ekan? D 52 ga teng ekan. 52. R nuqtaning koordinatasi esa eng kichik turli raqamli ikki xonali son desa necha bo'ladi R? 10. P nuqtaning koordinatasi D va R nuqtalarining o'rtasida joylashgan bo'lsa, uning koordinatasini toping. Demak, P ni topishim uchun men ikkinchi usuldan foydalanib ko'rsatma masalasiga 52 ga qo'shaman 10 ni bo'laman 2 ga. 62. 62 31 bo'lar ekan. Demak, P nuqtaning koordinatasi 31 ga teng. Tushunarlimi? Ha. Yaxshi. 46-chi. P va Q nuqtalarining o'rtasida R nuqta joylashgan. Agar P nuqtaning koordinatasi 19, P teng 19, Q nuqtaning koordinatasi 57 bo'lsa, R nuqtaning koordinatasini toping. Demak, R ikkalasining o'rtasida joylashgan bo'lsa, R ni topishim uchun qo'shib 2 ga bo'laman. Ha. Bo'lingan 2. Xo'p, 57 ga 19 ni qo'ysam necha bo'ladi? 76 bo'lib 76 ga bo'lsam 38. Demak, R nuqtaning koordinatasi 38 ga teng ekan. Tushunarlimi? Ha. 47. X nuqta solar o'qida A va B nuqtalar o'rtasida joylashgan bo'lib, uning koordinatasi 23 ga teng. Demak, X ning koordinatasi 23 ekan. 23. A nuqtaning koordinatasi 10 ekan.
B nuqtaning koordinatasini toping. Demak, x nuqta mana bunaqa. Mana x nuqta bo'lsa, A bo'lsa, mana bu yerda B. Demak, A dan x gacha bo'lgan masofa x dan B gacha bo'lgan masofaga teng. Demak, mana bu ikkalasi teng desam, nima bo'ladi? A dan x gacha bo'lgan masofa nimaga teng topamiz. Demak, A x ni topishim uchun 23 minus 10 teng 13. Ya'ni A dan x gacha bo'lgan masofa nima ekan? B'dan 13 ga x teng. gacha bo'lgan. Demak, B'dan x gacha bo'lgan masofa ham 13 ga teng bo'ladi. A ning koordinatasi 10, x ning koordinatasi nechiga teng? 23. 23. Demak, B ni topishim uchun nima qilaman? B ni topishim uchun x ga qo'shaman 23 ni. Ya'ni x nechi? 23. 13 ni qo'shaman. X 23 qo'shilgan 13 teng 36 bo'ladi. Demak, B ning koordinatasi 36 ga teng. Tushunarlimi? Ha. Yaxshi. Keyingisi 48. Birza maktabiga kirish natijalari e'lon qilinganda Anvar 4-o'rinda. Zokir esa 20-o'rinda ekanligi ma'lum bo'ldi. Agar Zeboning o'rni Anvar va Zokirning o'rinlari o'rtasida bo'lsa, Zebo nechinchi o'rinda? Demak, Anvar 4. Anvarning koordinatasi 4 deydilar. Xo'p, Zokir. Demak, 20-o'rin. Endi Zeboni topishim uchun nima qilaman? 20ga O'rtasida bo'lgani uchun. 20 Demak, 4 ga qo'shaman 20 ni, bo'laman 2 ga. Ikkalasini qo'shib 2 ga bo'lishim kerak. Demak, 24 bo'ladi. 24 ni 2 ga bo'ladigan bo'lsam, 12-o'rinda. Zebo 12-o'rinda ekan. Javob 12 bo'ladi. 50-misol. Uchburchakning tomonlari 53 detsimetr 4 cm, 65 detsimetr 8 cm va 56 detsimetr 2 cm ga teng. Uchburchakning perimetrini detsimetrlarda yaxlitlang degan. Demak, uchburchakning perimetrini qanday topardik? Uchburchakning perimetrini qo'shib. Nima qilardik? Barcha tomonlarni qo'shardik, to'g'rimi? A qo'shilgan B qo'shilgan C. A qo'shilgan B qo'shilgan C. Endi xuddi shu usulda demak 53 detsimetr 7 santimetr qo'shilgan 65 detsimetr 8 santimetr qo'shilgan 56 detsimetr 2 santimetr. Xo'p. Endi birinchi santimetrlarni qo'shamiz. Demak, 7 santimetr 8 santimetr 2 santimetr. Necha santimetr u necha detsimetr bo'ladi? Demak, 8 ga 2 ni qo'ysam 10, 17 santimetr bo'ladi, to'g'rimi? 17 santimetrni 7 santimetrni yozaman u 1 detsimetrni bu yoqqa qo'shaman. Tushundinglarmi? Endi detsimetrlarni qo'shaman. 53 ga qo'shaman 65, qo'shaman 56. Qani qo'shamiz? 53 ga 56 ni qo'shsam 109, 109 ga 60 ni qo'shsam 169, 174. 174 detsimetr bo'ladi va mana bu 1 detsimetr bilan 175 detsimetr bo'ldi. Endi yaxlitlang deyapti. Nimada yaxlitlang desa, detsimetrlarda yaxlitlang deyapti. Bizda yaxlit bo'lgan son bor. 175 detsimetr yaxlit. Men nimani yaxlitlashim kerak? Mana bu 7 santimetrmi? 7 santimetr bu 0 detsimetrmi yoki 1 detsimetrmi? Ya'ni 1 detsimetr bo'lish uchun 10 santimetr bo'lish kerak. Bu o'rtada 5 santimetrdan katta bo'lgani uchun 1 detsimetr qilib yaxlitlaymiz va demak javob nima bo'ladi? 176. K barobar 176 detsimetr qilib yozamiz javobini. Demak, javob 176 detsimetr bo'ladi. Labay. Menda 54 chiqqan, lekin esa xato o'qigan ustozim. Necha chiqqan sanda shogird? Menda 176. 176 bo'lsa to'g'ri shogird. Bir 76 bo'lsa to'g'ri. Adashib, qaranglar, adashib ketgan bo'lishi mumkin. Mana shunaqa bo'lsa, o'zingizlarnikini to'g'ri deb hisoblanglar. Ketdik.
Hamma tushundimi? 50 ni? Ha. Yaxshi, 52. Yandex taksi haydovchisi birinchi mijozni 6 kilometr 750 metr masofaga, ikkinchi mijozni esa 10 kilometr 200 metr masofaga va uchinchi mijozni 9 kilometr 550 metr masofaga olib bordi. Haydovchi umumiy 3 ta mijoz bilan qancha masofaga harakatlanganini aniqlab, uni kilometrlarda yaxlitlang debdi. Demak, birinchi men jami yurgan masofasini topishim kerak. Qo'shib chiqaman. Demak, 6 kilometr. Hop, 1 minut. Aytib ko'rishaylik. Demak, 6 kilometr 750 metr qo'shaman. Ikkinchi urgan masofasi, ikkinchi misol uchun 10 kilometr 200 metr qo'shaman. 9 kilometr 550 metr. Endi metrlarni alohida qo'shaman dedim. Kilometrlarni alohida qo'shaman dedim. Demak, metrlarni alohida qo'shsam necha bo'ladi? Mana bu yerga metr, mana bu yerga kilometr qo'yaman. Xo'p. 750 ga 550 ni qo'shsam 1300 1500 metr bo'ladi, to'g'rimi? Jam 200 metr bilan 1500 metr bo'ladi. Qaranglar mana. Birinchi yoza qoling shuni, 1500 metr. Endi kilometrlarni qo'shib chiqsam. Kilometrlarni qo'shsam 19 25 kilometr. Ha, 25 kilometr. Endi mana bu 1500 metrdagi 1000 metrni 1 kilometr qilib, mana buni nima deb yozaman? Mana buni 500 metr qilib yozaman. Buni Va 25 ni 26 qilaman. Demak, 26 kilometr 500 metr bo'lar ekan. Endi kilometrlarda yaxlitlang degan ekan, demak 56 kilometr yaxlit. Men nimani yaxlitlashim kerak? Mana bu 500 metrni. Bu 500 metr 1 kilometrga yaqinmi yoki 0 ga yaqinmi? bu ana 1 O'rtada kilometrga. nima bor? O'rtada 500 metr bor. Demak, 500 metrga o'rtadagi songa teng bo'lsa, sonni kattasiga qarab yaxlitlayman degandik. Demak, yaxlitlaganimizda 27 kilometr bo'lar ekan yaxlitlasak. Tushunarlimi? Javob 27 kilometr bo'ladi. Javob shu. Keyingisi 54. Yo'l ustida joylashgan 4 ta A, B, C va D shaharlarda 4 ta do'st yashaydi. A, B, C va D nuqtalar orasidagi masofalar rasmda berilgan. Do'stlar yo'l ustidagi qaysidir nuqtada yig'ilishmoqchi. Bunda ularning bu nuqtaga kelgunicha bosib o'tgan masofalari yig'indisi eng kamida nechaga teng bo'ladi? Xo'p. Endi demak, do'stlarni bir o'rtada yig'ishim kerak, to'g'rimi? Masalan, o'tgan darsda ishlaganmiz shunaqa misolni. Demak, masalan, mana bu A va B do'stni orasida yig'ilsin. Masalan, mana bu yerda X nuqtada yig'ilishsin. Demak, qancha masofada yig'ilishsin desa, demak, nima deymiz? Tasavvur qilaylik, 5 yoki 4. Mana bu 4, mana bu 4 kilometr. Ikkalasining o'rtasida yig'ilgan bo'lsin. Demak, hammasi mana shu X nuqtaga kelishi uchun A ham X ga, B ham X ga, C ham X nuqtaga kelishi kerak, D ham X nuqtaga kelishi kerak. Shunda qancha masofa bo'ladi? Umumiy masofasi. Shuni topishimiz kerak. Buning uchun A X ni topaman. Mana buni o'chiraman. A4, B4. A X ni topishim uchun A X necha bo'ladi? 4 bo'ladi. Xo'p, B X necha bo'ladi? 4 bo'ladi. Xo'p, C X necha bo'ladi? 16 bo'ladi. Ya'ni 4 qo'shilgan 12. 16 kilometr bo'ladi. Ha, kilometrni yozmay turaman. Endi DX nechaga teng bo'ladi? 12 qo'shilgan 30 qo'shilgan 4. 16 ga 30 ni qo'shsam necha bo'ladi? 46. Demak, jami masofalar necha bo'lar ekan? 4 qo'shilgan 4 qo'shilgan 16 qo'shilgan 46. Xo'p, qo'shinglar. Ustoz. Demak, 20 50 70 kilometr bo'lar ekan, to'g'rimi? Demak,
Agar A va B nuqtalari masalan o'rtasida joylashsa, o'rtasida yig'ilishsa, bular 70 Ustoz, kilometr masofa tushunmadim. bosishar ekan jami. Ustoz Tushunmadim. eng kam 13 kilometr Ustoz, emasmi? men tushunmadim. Xo'p, qayerga tushunmading? Mana shularda hammasiga tushunmadim ustoz. Hammasiga qaranglar. Men bitta qayta tushuntiraman. Bino. Bular qaysi qayerda uchrashgan noma'lum hozircha bizga. Biz nima qilyapmiz? Mana shu birinchi holatda mana shu A va B ning o'rtasida ko'rishsin, yig'laylikda va bittasi taklif qildi. A nuqtadagi o'rtoq aytdiki, hammamizga yaqin bo'ladi. Shu A nuqtani ikkimizni o'rtamizda yig'laylik deb aytdi, masalan. A nuqtadagi. Endi xo'p deyishdida, misol hisoblab ko'rishdi bular. Qog'oz ruchkasini oldida hisoblab ko'rishdi. Masalan, A dan X gacha bo'lgan masofa jami A dan B gacha 8 metr bo'lsa, o'rtasida bo'lsa, demak 4 metr 4 kilometrdan bo'ladi. Orasidagi masofa. Mana A dan X gacha 4, B dan X gacha ham 4. C dan X gacha nechi? 12 ga qo'shaman 4 ni. Mana hammasini topib chiqdim. C dan X gacha 16, X dan D gacha 46. Chunki 12 qo'shilgan 30 qo'shilgan 4. 46 bo'ldi. Endi jami bularning masofasi 70 kilometr chiqar ekan. Hammasini yurganini hisoblasa 70 kilometr chiqar ekan. Endi nima deyapti? Endi nima qilamiz? Endi mana B dagi o'rtoq aytibdiki, B dagi shaharda yashaydigan o'rtoq aytibdiki, to'xtanglar deyapti. Bu uzoq bo'lib ketishi mumkin. Balki mana bunda yig'ilib ko'raylik deyapti. Masalan, B va C ning o'rtasida yig'ilaylik deyapti. B va C o'rtasida yig'ilsa mendan 6 kilometr bo'ladi. Bu yerda ham 6 kilometr bo'ladi, to'g'rimi? Ha? Mana shu yerdagi masofa, misol uchun, shuni qizil bilan yozaylik. 6 kilometr va 6 kilometrdan bo'ladi. O'rtasida joylashsa, bu Y nuqta bo'lsin. Demak, endi nima hisoblab chiqaman? A dan Y gacha, B dan Y gacha, C dan Y gacha va D dan Y gacha. Endi A dan Y gacha, A dagi o'rtoq keladi, Y gacha. A Y nechiga teng bo'ladi? 6 qo'shilgan 6 qo'shilgan 8. 14. 14 kilometr. Xo'p, B dan Y gacha nechida keladi? 6 kilometr va B Y deylik 6 va C Y ham 6 bo'ladi. 6. Endi mana bu D dagi bola kelishi uchun qancha masofa bosib o'tadi? D Y ni topishim uchun 30 ga qo'shaman 6 ni. 36 bo'ladi ekan. Demak, bular jami qancha masofa bosib o'tadi? Shuni topishim kerak. Jami demak nimalarni qo'shaman? 14 qo'shilgan 6 qo'shilgan 6 qo'shilgan 36 teng nechi bo'ladi? Xo'p, 40 50 62 bo'ladi, to'g'rimi? Ha, 62. 62 kilometr. Agar bular B va C ning o'rtasida uchrashsa 62 bo'lar ekan. Endi labay. Endi yana boshqa nuqtada ham uchrashib ko'rishi mumkin, to'g'rimi? Balkim boshqa nuqtada uchrasa yaqinroq bo'lar deymizda. Nima qilamiz? Tasavvur qilamiz, C va D ning o'rtasida uchrashsin. Mana bu yerda uchrashamiz dedi. C dan yoki D dan ikkalasi kelishdida aytdi. Demak, C dan o'rtasida uchrasa mana bu yer 15 kilometr bo'ladi. Bu ham 15 kilometr bo'ladi, to'g'rimi? Va bu nuqtamiz nima deymiz? Masalan, K nuqta bo'lsin. K nuqta. Endi A dan K gacha bo'lgan masofa nimaga teng? 8 qo'shilgan 12 qo'shilgan 15. 20 20 ga 15 ni qo'shsam 35 kilometr bo'lar ekan. Xo'p, B dan K gacha bo'lgan masofa demak 12 qo'shilgan 15, to'g'rimi? Necha bo'ladi? 27 kilometr bo'lar ekan. Endi C dan K gacha 15 kilometr, D dan K gacha 15 kilometr. Endi shular hammasi yig'indisi qo'shsak necha bo'ladi? 15 ga 15 30, 30 ga 35 65, 65 ga 27 ni qo'shsam necha bo'ladi? 80, 90 90 bo'ladimi? Ha. 93 kilometr. Demak, mana bu B va C da uchrashish kerak emas ekan.
A va B'da ham uchrash kerak emas. Endi masofalarni taqqoslaysizlar qaranglar mana. 93 kilometr qisqami? 70 mi yoki 62 mi? 62. Albatta 62. Demak, bular qayerda uchrashi kerak ekan? Bular B mana va bu S'ning o'rtasida. B va C o'rtasida uchrashi kerak ekan. Shunda eng kamida 62 kilometr bo'lar ekan bularni jami yurgan masofasi. Tushunarli bo'ldimi? Lekin ustol Tabii. boshqacha qilsa o'zgarmaydimi masofasi? Yo'q, o'zgarmaydi. Men osonroq bo'lsin deb, hisoblashga osonroq bo'lsin deb o'rtalarini oldim. Boshqa nuqtasini olsam ham qaranglar mana. Masalan, mana bu yerda uchrasin. Sen yaqinda uchrasin. Lekin sen yaqinda uchrashsan B'dan mana bu C'dan shungacha va D'gacha bo'lgan masofa o'zgarmaydi. 30 kilometrgacha qoladi. Tushundinglar? Bu bilan A o'zgaradi. O'zgaradi, lekin baribir unchalik yaqin bo'lmaydi. Bir xil bo'ladi. Balki. Demak, 62 kilometr bo'lar ekan. Eng qisqa masofasi 62 kilometr. Hisoblash oson bo'lishi uchun men o'rtalarini olib sizlarga ko'rsatdim. Agar boshqa qiymatlarni olsanglar ham, demak, bir xil chiqadi. Xo'p, tushunarli bo'ldimi? Ha. Va oxirgisi 55. C, R, D, O nuqtalar qandaydir tartibda bir to'g'ri chiziqda joylashgan. Bunda CD 11, OR 9, CR 4 va OD 2. Bu nuqtalar orasidan son o'qida eng chekkada joylashgan nuqtani toping. Xo'p. Birinchi nima qilasizlar? Birinchi. Son o'qini chizasizlar. 11 ni chizib olamiz birinchi. Ya'ni bitta kesmani chizamiz. Xohlaymiz yo'q, bitta kesma chizilishi kerak. Ya'ni biz CD kesmani chizdik. Va bular uzunligi nechi? 11 ekan mana. Endi xo'p. OR bor ekan, CR bor ekan. Qaranglar, eshitinglar. Endi OR mana shu nuqtalarni qanday qilib joylashtirsam, teng bo'lishi kerak. Qaranglar, endi CR'ni chizdim. Endi OR'ni yo'q, OR'ni chizmayman. Yoki CR'ni chizib ko'raman. C'dan chizdim. CR. Endi R nuqta yo o'ngda joylashishi mumkin yoki chapda joylashishi mumkin deyman. Men chapda joylashtirsam, bu yoqqa kelsam va R nuqta desam, mana bu masofa 4 bo'lsin. Endi OR'ni joylashtirishim kerak. OR'ni. Xo'p, o'ngda joylashtirishim mumkin R'ni yoki O'ni yoki chapda joylashtirishim mumkin. Yana chapda joylashtirib ko'raman. Mana bu yerda O bo'lsin. O bo'lsa mana bu masofa 9 bo'lsin. O'dan R'gacha. Endi O'dan R'gacha 9 bo'lsa, endi O'dan D'gacha 2 bo'ladimi? Yo'q, to'g'rimi? Demak, bu qilgan ishimiz xato. Endi o'chirmasdan boshqa chizib ko'raman. CR'ni chizdim. CD'ni chizdim birinchi men. CD chizdim. 11. Xo'p. CR demak R'ni endi o'ng tomonda joylashtiraman. Mana bu yerda joylashtiraman. R. Mana bu 4. Demak 4 bo'lsa mana bu yer necha bo'ladi? 11 dan 4 ni ayirsak 7 mi? 7 qoldi, to'g'rimi? 11. Endi O'ni qaysi tomonda chizaman? Bu tomondami, o'ngdami, chapdami? O'ni demak o'ngda chizaman, chizib ko'raman. Demak, O'ni o'ngda chizsam, mana bu 7 bo'lgancha 2 bu yoqqa o'tadi yana. Mana bu yerga O o'tadi. To'g'rimi? OR, mana OR 9. Xo'p. CR 4 mana. CR 4 bo'ldi. Xo'p. Keyingisi CD 11 mana. Demak, mana bu yer 2lik chiqoldi mana. O'da 2 bo'ldi. Mana shu aytilganlari hammasi to'g'ri chiqdi. Endi bu nuqtalar orasida soniqda eng chekkada joylashgan nuqtalarni toping desa, eng chekkada qaysi joylashgan? S nuqta joylashgan va O nuqta joylashgan. Demak, javob yozasizlar. S va O nuqtalar. Sen xato qilibman. Tushunarlimi? Buni hisoblab ko'rasizlar. Hisoblab ko'rmasanglar bo'lmaydi. Ya'ni shunaqa hammasini to'g'ri chiqmaydi, ya'ni yo o'ngda yo chapda joylashadi deysizlarda.
Shunaqa qilib solishtirib ko'rasizlar. Tushunarlimi? Hayır. Yaxshi. Endi savol bormi shu masala bo'yicha? Yok. Yok. Test bu. Sen testdanmi? Endi testni ko'ramiz. Nechta test Testdan bor? savollar tashlaylikmi? 12 ta test bor. 12 ta testdan savollarni tashlaylik. Qaysi savolni ishla olmadinglar? Agar savol yo'q bo'lsa, Ustoz, nol men yozing. bo'shliqqa tashladim. Yana tashlash shogird. Xo'sh. Qani tasham. 1, 6, 10, 11. 6. Esdan. 12-chi. 2, 1, 12. 2, 11, 12. 2. 4, 2, 2, 6. 10 varsa. 2, 11, 12. Ustoz, Hı. men chalim ishlamayapti. To'g'ri, og'zak aytsam bo'ladimi? Bo'ladi. 1, Men 2. 12 ni ishlamayapti. Aha, bo'ldi. 12 belgilab qo'yaman. 4. 12, 11 ham bor edi. 4 ham bor. 3 ham 3 4. 4 bor. 5 bor. 6 bor. Kim bu? 7, 8 bor. 9. Hammasini ishlaymiz. Qani bo'ldi. Hammasini ishlaymiz. Qo'yinglar qani. Bizdan ketyaptimi? Ishlasak. To'g'rimi? Ketma-ket ishlaymiz, sizlar bilan birga ishlaymiz. Birga ishlaymiz. Demak, Abduhashimov Jasurbek birini o'qi. Bir Shahzod o'z tomorqasida 4 chelak pomidor va 2 qop kartoshka olib chiqdi. 1 chelak pomidorning o'rniga 2 kilogramm 500 gramm va 1 qop kartoshkaning o'rniga 18 kilogramm 400 gramm. Shahzod tomorqasidan olib chiqqan sabzavotlarning umumiy o'rnini kilogrammlarda yaxshilang. Ustoz, yana men faqat javobini yozganman, anaqasini yozmaganman. Yechimini yozmabman. Javobi qayerdan tushdi? Osmondan kelmadimi? Yo'q. Qayerdan keldi? Yo, shunchaki yozib o'tirgan sal yerinde. Qaranglar. Men hozir shundoq qarab javobini ayta olmayman. Ya'ni og'zaki aytishga ozgina qiynalaman. Endi sizlar qanaqa qilib javobini birdan yozasizlar, hechmas og'zaki. Og'zaki aytadimi? Men chinlarcha yetib kelgan qildim. Og'zaki aytsa bo'ladi, no mayli. Ishlaymiz, qaranglar. Hop, ishlaymiz endi Abduhashim. Agar og'zaki ishlagan bo'lsang, endi ishlab ko'rsat. Qani? Hozir. Nima qilamiz? Pomidor 2 kilogramm 500 gramm. 4 chelak pomidorni topish kerak. To'rni ko'paytiramiz. 2 kilogramm 500 grammga ko'paytiraman 4ni. 500 ga ko'paytirib 2 kilogramm ko'paytirsam 8 kilogramm bo'ladi, to'g'rimi? 500 gramm ko'paytirsam 2000 gramm, ya'ni 2000 gramm bu 2 kilogramm. Demak, jami qancha bo'lar ekan? 10 kilogramm bo'lar ekan pomidor. Endi kartoshkachi. kartoshka 2 qop kartoshka, 2 qop. Demak, qancha? 18 kilogramm 400 gramm. 18 kilogramm 400 gramm. Bu 800 gramm 8 gramm bu 36 kilogramm. 36 kilogramm. Endi jami sabzavotni, demak, og'irligini umumiy kilogrammda yaxshilashim kerak. Nima qilaman? Qo'shaman. 36 kilogramm 8 gramm qo'shilgan 10 10 kilogramm. qo'shilgan 36 kilogramm. Men bu yerga kilogramm yozaylik. Kilogramm qo'shilgan 36 kilogramm u 800 gramm. Kilogrammga kilogrammni qo'shaman. 46 kilogramm. 8 gramm. 800 gramm. Endi yaxlitlashim kerak. Qaranglar. 46 kilogramm yaxlit, kilogrammda yaxlit. Endi nimani yaxlitlayman? 800 grammni kilogrammga yaxlitlashim kerak. Demak, 800 gramm bu 0 kilogrammga yaqinmi yoki 1 kilogrammga yaqinmi?
1 kilogramm bilamizki biza 1000 gram. Ya'ni 1000 grammga yaqinmi deyapti. 1000 grammga yaqinmi yo'qmi bilish uchun o'rtadagi son, demak 500 grammni bilishimiz kerak biza. 500 grammdan katta bo'lsa 1 kilogrammga yaxlitlaymiz. Agar 500 grammdan kichik bo'lsa 0 kilogrammga yaxlitlaymiz. Demak, nima bo'ldi? 500 dan katta bo'lgani uchun buni 47 kilogramm deymiz. Chunki mana bu 800 grammni taqriban 1 kilogramm deymiz. Shunda mana 1 kilogramm qo'shiladi 46 ga. 47 kilogramm bo'ladi. Demak, javob So'z. B. B So'z. bo'ladi. Labay. Tushunmadim deb boshqatdan qilib bera olasizmi? Xo'p, tushuntiraman. Hamma eshitsin, diqqat bilan qarang. Shahzod degan bola o'zini tomorqasidan 4 chelak pomidor olibdi. Demak, har bir chelagi og'irligi 2 kilogrammi 500 gram ekan. Demak, 4 kilogramm chelakning umumiy og'irligini topishim uchun 4 ga ko'paytiraman bir chelakning og'irligini, to'g'rimi? Amirxon, to'g'rimi? To'g'ri. Endi pomidorni yozdim va 4 ko'paytirilgan 2 kilogramm 500 gram dedim. Endi 4 har biriga ko'payadi, ya'ni 2 kilogrammga ham ko'payadi, 500 grammga ham ko'payadi. Demak, 2 kilogrammni 4 ga ko'paytirsam 8 kilogramm bo'ladi. 500 grammni 4 ga ko'paytirsam 2000 gram bo'ladi. Bu 2000 gram degani 2 kilogramm degani. O'shaning uchun mana bu 8 ga 2 ni qo'shib birdan 10 kilogramm deb yozib oldim. 10 kilogramm deb yozib oldim. Endi kartoshka, 2 qop kartoshka olibdi. Har bir qop deyapti 18 kilogramm 400 gram deyapti. Demak, kartoshka deb yozdim-u, 2 ni ko'paytirdim 18 kilogrammi 400 gramga. Bunda ham 2 har biriga ko'payadi, 18 ga ham ko'payadi, 400 ga ham ko'payadi. 18 ga ko'paysa 36 kilogramm bo'ldi, 400 ni 2 ga ko'paytirsam 800 gram bo'ldi. Ya'ni kartoshka 36 kilogrammi 800 gram ekan. Endi hammasini necha kilogramm sabzavot topa olamanmi? Albatta. Ya'ni pomidorning og'irligiga mana 10 kilogrammga qo'shyapman 36 kilogramm 800 grammni. Teng bo'ladi 46 kilogramm 800 gram. Endi bizdan so'ragan og'irligini kilogrammda yaxlitlang degan mana. Kilogrammda yaxlitlang desa 46 kilogramm o'zi yaxlit, chunki 46 kilogramm butun. Endi men 800 gram haqida o'ylayman. 800 gram bu 1 kilogramm desammikan yoki 0 desammikan deyman. Endi uni aniq hisob kitob bor. Ya'ni qanaqa qilib 0 deyman yoki qanaqa qilib 1 deyman. Demak, 0 ya'ni 1 kilogramm degani bu 1000 gram degan, to'g'rimi? Mana shu 800 gram 0 dan 1000 gacha bo'lgan qaysi oralig'ida yotadi? Demak, 3 ta qismga ajratganmiz yaxlitlashda. 0 1 kilogramm. Demak, mana bu yerda men 0 1 kilogramm, ya'ni 1 kilogramm 1000 gram yozdim. Endi shu 1 kilogramm 1000 gramga yaqinmi 800? Qaysi biriga yaqinroq turadi? Yoki 500 gramga yaqinmi? Desa, o'rtada qaysi son bor? 500 gram bor. 500 gramdan katta bo'lsa 1 kilogramm yaxlitlayman. Agar kichik bo'lsa 0 kilogrammga yaxlitlayman deb 800 gramni 1 kilogramm deb oldim va javob 47 kilogramm bo'ldi. Tushunarlimi? Endi qaranglar, bitta narsa. Mana bu yerda o'lchov birliklarini yaxlitlashdi mana. Deylik 600 gram. Buni kilogrammda yaxlitlanglar desa necha kilogramm deysizlar? Kam aytadi 1 kilogramm deymiz deydi. To'g'rimi? Endi 400 gram. Buni yaxlitlanglar desam kilogrammda 0 kilogramm deysizlar. Yoki 500 gram. Buni yaxlitlanglar desam 1 kilogramm deysizlar. Chunki o'rtadagini kattasiga qarab yaxlitlaymiz. Nimaga shunaqa deysizlar desam, siz aytishinglar kerak. Men bunaqa narsani ko'z oldingizga keltiringlar. Chizdim, to'g'rimi? Mana bu yerda 0 bor. Mana bu yerda 1000 gram bor. Mana gram, hammasi 0 gram. Endi, ya'ni mana 1000 gramni biz nima deymiz? 1 kilogram deyman mana. 1 kilogram deb qo'ydim. O'lchov, tarozi shu. Va o'rtada nima bor? 500 gram bor. 500 gram. Endi 600 gram qaysi tomonda turadi? Mana 0 dan boshlab keldi 500 ga va undan keyin 1000 ga o'tib ketadi. Endi 400 gram mana bu yerda joylashadi. Aniqroq qilsak mana shu yerda, mana shu yerda desam 400 gram. Demak, 500 dan kichkinami? Bu tomonga ketasan deyman. 0 ga qarab yuboraman.
600 gram ha bu yerda. To'g'rimi? Demak, 500 dan katta. 1 kilogramga yaqinlashtiraman. Ya'ni sen bu tomonga ketasan. Chunki ko'prik mana o'rtaga keldi. Qaranglar. Masalan, ko'prikdan o'tayotganinglarda mana bu yerda chuqur bor, yer bor. Mana bu yerda ko'prik bor mana. Ko'prik. Mana bu yerda suv oqyapti. Sizlar keldinglar mana bu yerdan, keldinglar. O'tmoqchilar narigi tomonga. O'rtaga keldinglar mana. O'rtaga keldi. Endi qo'shiq aytmaymiz, shogird Amirxon. Endi o'rtaga kelgandan keyin men bu tomonga o'tishim kerak, narigi tomonga o'tishim kerak bu tomonga. Chunki bu tomonda deylik bilim bor. Bilim olishim kerak men. Bu tomonda bilim yo'q. Endi o'rtagacha kelgandan keyin orqaga qaytamanmi yoki shu yoqqacha keldim, oldiga ketaman deyman, oldiga ketaman. Kattasiga qarab yaxshilayman. Agar yarimlarga kelgan bo'lsam, ko'prik yiqilmoqchi bo'lsa, suvga tushib ketmaslik uchun orqaga qaytaman. O'rtaga kelgan bo'lsam, ko'prik yiqilmoqchi bo'lsa, tezroq yuguramanda oldiga qarab yuguraman baribir. Ya'ni hayotiyroq tushuntiradigan bo'lsam shunaqa. Yoki bunday tushunmagan bo'lsangiz, mana bu o'lchov birliklardir. Demak, chizmada tushunib olishinglar kerak. Demak, o'rtadan o'ngda joylashsa, demak, kattasiga qarab yaxshilaymiz. Agar kichik bo'lsa, nolga qarab yaxshilaysiz. O'lchov birliklarida shunaqa bo'ladi. Tushundinglarmi? Masalan, metrlik bo'lsa ham, demak, 5 santimetr, xo'p, yoki millimetr deylik, mana 5 millimetr necha santimetr? 1 santimetr deymiz. Yoki 4 millimetr. Buni taqriban 0 santimetr deymiz. 6 millimetr. Taqriban 1 santimetr deymiz. Yoki 8 millimetr. Taqriban 1 santimetr deymiz. Nimaga desa, mana bu yerda lineyka olasizlar. Lineykada demak 0 bor, mana bu yerda 10 santimetr bor. 1 santimetr. 10 millimetr deylik mana, 10 millimetr. Endi 5 o'rtasi bo'lgani bilan o'rtasi bo'lsa 10 millimetrga qarab yaxshilaymiz. Ya'ni 1 santimetrga qarab yaxshilaymiz. Yoki 6 bo'lsa mana bu yerda 6 bo'lsa 6 ham 5 dan bu tomondan o'ngga qarab yaxshilaymiz. Agar mana bu yerda 4 bo'lsa mana 4 5 dan kichikmi, demak 0 ga qarab yaxshilaymiz. Tushunarli bo'ldimi? Hamma tushundimi? Endi kim tushunganini hozir men aytamanki, so'z aytamanki, sizlarga kim diqqat bilan qarab turgan bo'lsa, tushunadi. Agar kim diqqat bilan qaramasa, xayoli boshqa joyda bo'lsa tushunmadi. Xo'p, ikkinchini Bilol o'qiymiz. Bilol. Bilol o'qiydi. Jimboy. Sarva opasi va akasining tug'ilgan yillarini o'lloxonasigacha yaxshiladi. Natijada ikkalasida ham 2000 soni hosil bo'ldi. Quyidagi berilgan javoblarning qaysi biri opasi va akasining tug'ilgan yillari bo'la olmaydi? Ustoz, men bu yoqqa daftarimga bo'la oladiganini yozib qo'yganman. Shuning uchun Endi hozir birgalikda bo'la olmaydiganini topamiz ikkovimiz. Ya'ni javoblardan deganki, bu yechimi qanaqa bo'ladi desa, javoblardan tanlab kelamiz. Ya'ni ani tekshiramiz. Onlar xonasiga yaxlitlaganda nechi bo'ladi? Bu 2000. Demak, bu 2000 bo'ladimi? Bo'ladi. Demak, 96 ni demak nima qilamiz? Yaxlitlasak nechi bo'ladi? 1090. 1900. 1900 bo'ladi. 1900. Bu 90 va 100. Agar 90 100 bo'lsa nima necha deymiz buni? Yaxshilaganimizda. Buni 100. 2000 deymiz, ya'ni 4 qo'shiladi va 2000 bo'ladi bu. To'g'rimi? Ha, ustoz. Endi mana bu 99 ni ham yaxlitlasam necha bo'ladi? 2000. 2000 bo'ladi. Chunki mana 90 dan 90 ni 100 gacha 96. Demak, 95 dan katta bo'lgancha 2000 bo'ldi. A javob bo'la oladi demak xato.
biza bo'la olmaydigani kerak, to'g'rimi? Bajavob Bir ming ham to'qqiz bo'lolmaydi ustoz. bo'la oladi bu ham. 1995 demak. Buni yaxlitlaganimda 2000 taqriban 2000 deymiz. Ha, 2000 ni 02 ni ham yaxlitlasam buni 2000 deb yaxlitlayman. Ya'ni 2000. kamaga yaqinlanadi. Bu ham bo'la oladi. Demak, o'shaning uchun xato. Demak, bo'la olmaydigani kerak bizga. Javobda Javobga javobga qarasam. to'g'ri javob bor. Ha, 96 ni yaxlitlasam 2000 bo'ladi. Lekin 2000. 94 ni yaxlitlasam 1900 necha 1990. bo'ladi? 90 bo'ladi. 1990. Demak, to'g'ri javob C bo'lar ekan. Tushunarlimi? Ha. Ha. Yaxshi, Navro'zdagi uchinchini mustaqil chatga yozinglar javobini. A natural soni o'nlar xonasiga yaxlitlansa 2 birlik ortdi. A ning oxirgi raqamini toping. Chatga. Siz ma og'zaki aytay, man chatim ishlamayapti-ku. Xo'p, oxirida aytasan. Navro'zdagi Xo'p, ayt, hozir ayt. Nima bo'ldi? Nima san javobing? Bejavob. Bejavob. Navro'zdagi Qabul qilindi bejavob. Yaxshi, o'zi hamma javobni bermadingmi? Degan so'z. Yaxshi, Ustoz, qarang. mana shuni men o'qiy, iltimos. Mana shuni men o'qiy. Yo'q, bu umumiy, shogirdlar, umumiy. Endi A natural soni o'nlar xonasiga yaqinlansa 2 birlik ortdi degani, demak, A ning oxirgi raqami necha bo'lishi kerak? 10 dan ayiraman 2 ni. 8. Ya'ni 8 bo'lganida, masalan, A teng bo'lsin 238. Demak, buni o'nlar xonasiga yaqinlasam, bu 240 bo'ladi va 2 ga ortadimi? Ortadi. Demak, oxirgi raqam 8 ekan. To'g'ri javob ber. Hammaga respekt. 4-ni Umidjon. B natural soni yuzlar xonasigacha yaqinlansa 16 birlik kamayadi. B ning oxirgi ikkita raqamining yig'indisini toping. Raqamini toping, tamom. Ikkita raqamni toping. 16. Demak, kamaysa o'sha soni o'zi bo'ladi dedik, to'g'rimi? Ha. 16 bo'ladi. Chunki masalan 416 sonini o'nlar xonasigacha yo'q. Yuzlar xonasigacha yaqinlasam, bu 400 ga yaqinmi yoki 500 ga yaqinmi? Demak, albatta 400 ga yaqin. O'shaning uchun buni 400 deymiz. To'g'rimi? 16 birlik kamayadi o'sha. O'sha sonning oxirgi raqami 16 bo'ladi mana. Xo'p, 5-ni Abdulaziz. 5, Abdulaziz. Ustoz, Labay. men bir javob deb xato qilganman, lekin esa ustozimiz chala qilib qo'ygan. Nima qilib Chala qo'ygan? deydi. Men bir javob qilib noto'g'ri qilganman, lekin esa ustozim chala qilgan. Chala? Ha. Nima Javob degani bo'lishga chala? shuruq chala qilgansan, yana buni davomi bor degani. Ha, o'sha xato qilib qo'ygansan, o'shaning uchun chala degandir-da. Yo'q, xato qilsa xato deb minus qo'yardi. Ha. Balkim boshqa misol aytgandir. Hozir men bilmadim, ko'rishim kerak uni. Nimaga chala degan. Ustoz Yechimini. ko'rsatadi. Yozmanga ko'rmaguncha. Yechimi Qani? bor. Hozir ko'rsataman. Bo'ldi. Ustoz, Labay. Ustoz. Eshitaman. ustoz, mana ko'ryaptimi? Aha. Ustoz, qarangmi? Ustoz. Ko'rindimi ustoz? Bir minut, ketma-ket. Bilol. Demak, to'g'ri javob A bo'ladi. To'g'rilab qo'yamiz, xo'pmi? Xo'p. Va mana shunaqa bo'lsa, demak, ustozinglar yozinglar. Mana. Misolchi sizlar tushunmasizlar-ku, mendan misolchi mana misol mavzu tushuntirganda, tushunmasalar yozasizlar. Men ustoz men tushunmadim deysizlar, to'g'rimi? Tekshirganda ham ustoz men tushunmadim. Nima degani bu yoki men uni tushuntirib bering, men yechib ko'rsating deb so'raylar, bemalol. Tushunarlimi?
Ya'ni chala degan nima degani, nimasini davom ettiray, men yo'nalish bering desa, denglar tamom tushuntirib bersin. Agar tushuntirib bermasa, keyin aytinglar menga. Hop, bo'ladi, Hop. ustoz. Ustoz, Bo'ladi. meni ashulaga tushunmadim deydi, tushuntirib beradi, ustoz. Mana shunaqa aytinglar, ya'ni hammani ayta olmasangiz yozinglar. Ustoz, men tushunmadim deinglar. Yoki agar aytsanglar ovozda xabar qilib, ustoz, mana shuni tushuntirib bering, men tushunmadim desalar tushuntirib beradi. Mayli. Ustoz, men ashulani qo'yamanda yozaman, masalan, 7 deb so'rab qo'yaman, bo'ldi mendagi. Xo'p. Mohirjon, nima gap bor edi, Mohirjon? Ustoz, qarang, oylik test oldik-ku. Aha. O'shanda 18 ta to'g'ri 72% edi demanda. Aha. Unisini hali ham berishgani yo'q. Kimga tashlading sen? Menmi? Yordamchi ustozga. Yordamchiga tashlamaysan, menga tashlaysan. Sizga ham tashlaganman ustoz. Yo'q, menga tashlamagansan. Qani? Tashlaganman ustoz. Nima deb yozgansan menga? Barakalla shogird. Ustoz. Xo'p, darsdan keyin menga yozib yubor, shogird. Men tashlab beraman, xo'p? Mohirjon, yozib yuborasan, tashlab beraman. Qarang, bo'ldi. Savollarni eshitinglar. Savollarni oxirida beramiz. Ya'ni darsdan, misoldan tashqari savol bo'lsa, dars oxirigacha olib qo'yinglar, yozib qo'yinglar. Mana shu savol darsdan keyin beraman deylar, o'sha payti savol javob qilamiz. Lekin hozir bunaqa savol javob qiladigan bo'lsak, mana misollar qolib ketadi. Yangi mavzu tushimiz kerak, mavzu ham qolib ketadi. Abdulaziz o'qiymiz 5-ni. 5-ni Abdulaziz o'qiymiz. 5-chi Abdulaziz. Yüzler xonasiga yaqinladi. Abdulaziz o'qiydi, Ahmed emas. Qani Abdulaziz? Xo'p, Abdulazizdan keyin Zinura. 5. Sizlik Abdulaziz Shurudi. Natura soni yuzlar xonasidagi yaxlandi va mesoni hosil bo'ldi. Quyoshdagi berilgan shartlarning qaysi biri bajarilishi mumkin emas? Xo'p. En atrofidagi yuzlar yaqinlandi. Bu m soni hosil bo'ldi. Demak, n ni yaqinlasam m bo'pti. Endi quyidagi berilgan shartlarning qaysi biri bajarilishi mumkin emas deyapti. Xo'p. Endi fikrlaymiz. N teng m bo'lishi mumkinmi? Beriladi. Beriladi. Qaysi bo'ladi? B. B nimaga D bo'ladi? D ayrilgan. Bo'ladi, lekin 200 ga farq qilmaydi hech qachon. N va m soni 200 ga farq qilmaydi. To'g'rimi? Demak, mana bu D bo'lishi mumkin emas ekan. To'g'ri. Keyingisini, Afruz 6-ni. Afruz 6-ni o'qiymiz. Uch burchakning tomonlari 26 santimetr. Afruz o'qiydi. Afruz. Zinur, Afruz o'qiydi. Uchburchakning tomonlari 26 santimetr, 2 millimetr. Keyingisi 2 detsimetr, 9 santimetr, 300 millimetr katta va kichik tomonlari yig'indi santimetrda yaxlitlang. Xo'p. Katta tomon qaysi, kichik tomon qaysi? Ha? Katta tomon qaysi? Demak, mana bu 26 santimetr, 2 millimetr. Mana buni santimetrga o'tkazsam, 2 detsimetrni, mana bu tomonni. Necha santimetr bo'ladi? 29 santimetr. Buchi?
Bu esa 300 30 santimetr. santimetr. Endi katta tomoni qaysi, kichik tomoni qaysi? Kichik nechiga teng? Kichik 29. Yo'q. 26 bor mana yerda. 26 santimetr u 2 millimetr bor. Kattachi? Katta 39. 30 shogird, 30 santimetr. 30. Demak, shularning ikkovi yig'indisini qo'shib santimetrga yaqinlashim kerak ekan. Demak, 30 ga 26 ni qo'shsak 26 santimetr 2 56 chiqadi. millimetr qo'shilgan 30 santimetr teng 56 santimetr u 2 millimetr ekan. B. Endi buni taqriban demak 56 santimetr o'zi yaxlit 2 millimetrni yaqinlashim kerak. 2 millimetr bu 0 mi yoki 1 mi? 0. 0 chunki 5 dan kichik, to'g'rimi? 5 millimetrdan kichik. 10 millimetrga yaqinlashim demak 56 santimetrga teng ekan. Demak javob 56. B bo'ladi. 56. B. Tushundinglarmi? Xo'p, 7-ni Shahriyor legenda. Qaysini ustoz? 7ni. X nuqtaning koordinatasi eng katta juft ikki xonali son. Y nuqta X nuqtadan 11 chapda joylashgan bo'lsa, Y ning koordinatasini toping. Demak, x nuqta necha ekan? X nuqta koordinatasi. Eng katta juft eng katta ikki xonali son. Necha u? 88 mi? Yo'q, yo'q. 98. Qo'yalajim. Necha? Eng katta o'zi, eng katta ikki xonali son 99. Demak 99 toq, undan bitta orqada, demak 98 juft. Endi y nuqta x nuqtadan 12 birlik chapda joylashgan. Demak, x nuqtaning koordinatasini topishim uchun nima qilaman? Y dan chapda joylashgan bo'lsa. Ya'ni y nuqta x dan chapda joylashgan. Y nuqta. 98 dan ayiraman 12 ni. ayiramiz. Chapda joylashgan uchun mana chunki mana bunaqa. 86. Mana x nuqta mana bu yerda joylashgan bo'lsa, y nuqta mana bu yerdan 12 birlik chapda joylashgan, bu tomonda joylashgan. Y bu yerda. Demak, ayirishim kerak. Mana 98 bo'lsa, bu kichikroq, to'g'rimi? Necha? 86 ekan. 6. Bo'lsa, y nuqtaning koordinatasini toping. Demak, y ni topdik. Mana bu yerda x deymiz, xato bo'ldi. Y deymiz mana shuni. Y nuqta. Demak, y nuqtaning koordinatasi 86. D. 86. Xo'p, 8-ni o'qiymiz Amirxon. Amirxon. Sonlar o'qida A Amirxon, nuqtaning 8-ni. koordinatsiyasi B nuqtaning koordinatsiyasidan 10 ga kam. Agar A nuqtaning koordinatsiyaning eng kichik turli raqamli 3 xonali 3 son xonali bo'lsa, A va B nuqtaning o'rtasidagi joylangan nuqta koordinatsiyasini toping. koordinatasini. Xo'p, biz nima topamiz birinchi? A ning koordinatasini topamiz. A nechiga teng bo'ladi? 10 ga. Yo'q. A nuqtaning koordinatasi deyapti. Eng kichik turli raqamli 3 xonali son deyapti. 3 xonali son eng kichigi turli raqamli bo'lsin. 120. Eng kichigi bo'lsa, eng kichik 3 xonali son nechi bilan boshlanadi? 1. Nechi raqam bilan boshlanadi eng kichik? 1 bilan boshlanadi, to'g'rimi? 120. Birdan keyin eng kichik son nechi? 2. Yo'q, 0 bor-ku, 0 raqami ham bor. Demak, birdan keyin 0 ni qo'yamiz. Lekin 0 bilan boshlamaymiz. 0, 1, 2 deya olmaymiz. 3 xonali
bo'lolmaydi. Demak, endi 2 ni qo'yaman. Bizikki. Tushunarlimi? Ya'ni a 1/2 ga teng ekan. Endi tepadagi sonni o'qiymiz. Sonlar o'qidi. A nuqtaning koordinatasi B nuqtaning koordinatasidan 10 ga kam. Demak, mana bu A 10 ga kichik bo'lsa, B nechiga teng bo'ladi? 1/2dan ayiramiz 10 nimi? Yo'q, B katta, ya'ni A nuqtaning koordinatasi mana bu 1/2 B'dan 10 ga kam, 10 ga kichik. 112. B nechi bo'ladi? 112. 1/2 qo'shilgan 10 112 bo'ladi. Tushunarlimi? Aha. Endi mana bu yerda mana bunaqa joylashib turibdi, qaranglar. A nuqta 1/2 da turibdi. B nuqta nechida? 112 da turibdi. Ularni o'rtasida joylashgan C nuqtaning koordinatasi nechiga teng bo'ladi? 107 ga. Nima qilamiz Amirxon endi topish uchun buni? 112dan ayiramiz 102 ni. Keyinchi, keyin nima qilamiz? Ayiramiz, xo'p. Xo'p, chiqqan javobi 112 Bo'ldi, eshitaylik, jimlik, to'xtaylik. Aha. Ayirdik, keyin mana 112 dan 2 ni ayirdim ayirdik. 102 ni. Nechi bo'ldi? 110. 10 bo'ladi. 10 bo'ladi. Xo'p. Demak, mana bu A dan B gacha bo'lgan masofa 10 ekan. Endi menga mana C nuqtaning koordinatasi kerak. Buni qanday topaman? 110 ga qo'shamiz 10 ni. ni. Xo'p, endi C ikkalasining o'rtasida bo'lsa, mana bu jam masofa 10 bo'lsa, mana bu yeri 5 bo'ladi. Bu yer 5 bo'ladi. Ya'ni C A dan 5 birlik o'ngda joylashgan. Yoki B dan 5 birlik chapda joylashgan. Demak, C ni qanday topamiz, Amirxon? Sana bo'ldi 112dan 102 ni ayirsa 110. Yo'q, 102 ga endi mana 5 degani A dan C gacha 5 degani. A 102 bo'lsa, 102 qo'shaman 5 ni 107 bo'ladi seni koordinatasi. Yoki mana bu B 112 deyapti. Mana bu C nuqta B dan 5 birlik chapda joylashgan. Demak, uni topishim uchun yoki C ni topishim uchun 112 dan ayiraman 5 ni. 107 bo'ladi. Ikkalasi ham bir xil. Endi bu ikkinchi usul edi. Birinchi usul nima edi? Ikkalasini qo'shib 2 ga bo'laman. Ya'ni 102 ni qo'shaman 112 ga, bo'laman 2 ga. Teng baribir 107 chiqadi javob. To'g'ri javob nima bo'ladi? C bo'ladi. B. Tushunarlimi? Kim tushunmayapti? Hamma tushunyaptimi? Ha. Hamma jim. Yo, tushunmayapsizlar, yo tushunyapsizlar. Endi nima deb o'zim uchun bilib ketsam, tushunyapti ekan bola deb ketsam, u sizlarga zarar bo'lib qolishi mumkin. Chunki tushunmayotgan bo'lishinglar mumkin. Shuning uchun tushunmasanglar aytinglar. 9-ni o'qiymiz. Xo'p, Ahmed. Sizning ovozingiz eshitilyaptimi? Eshitilyapti, chotki. Ahmed o'qiymiz. 9-ni o'qi, shogird. Ahmed. Ahmed mikrofon yoqamiz. Mikrofoning o'chiq turibdi-ku. Ahmed. Quvonch, Orif, Sanjar va Karimon doskada yozilgan matematik misol hisobladilar va nechasi haqida quyidagi gaplar aytildi. Quvonch bu son o'nlar xonasi yaxlitlash 940 hosil bo'ladi dedi. Arif
Bujuston dedi. Xo'p. Sanjar nima debdi? Bujuston dedi. Sanjar mana bu yerda. Sanjar debdiki, bu sonni yuzlar xonasigacha yaqinlasak 900 hosil bo'ladi dedi. Kamron, bu son 4 ga bo'linadi dedi. O'quvchilardan kimning gapi noto'g'ri deyapti. Hop, doskaga yozilgan misol mana bu ekan. Bittasini gapi noto'g'ri ekan. Endi nima qilamiz buni? 26 ni 34 ga ko'paytiramiz. Молодец. 34 ga ko'paytiraman 26 ni. 34 ga ko'paytirib 34 ga belgicha ko'paytirsam. tushamiz. 6 kere 4. 24. 24. 2. İkisi yodda 4 qoladi kere ustoz. 2. 8 10 Aha. tushar ekan. 10. Aha. 3 kere 6. 884. 12. 1 yotta. 3 2 6 yerdagi 1 bilan 7 ustoz. 4 8 tushadi. Demek 4, 8, 8. Endi 884 chiqdi. Endi 884 ga 54 ni qo'shamiz. Yaxshi. 8, 5 ga 8 ni qo'shsam. Hozir ustoz 13. Va 9, Bir yoqda 938 qoladi, bo'ldi. To'g'rimi? Ha ustoz. Demak, mana bu javob 938 ekan. Endi mana bu o'quvchilarning gaplarini tahlil qilamiz. Bu sonni o'nlar xonasigacha yaqinlasak 940 bo'ladi debdi. Demak, 938 ni o'nlar xonasigacha yaqinlasam 30 dan 40 gacha. Demak, o'rtada 35 bor. 938 ni yaqinlasam necha bo'ladi? O'nlar xonasiga yaqinlasam. Ahmed. 35 dan 38 katta. Demak, qaysi oralig'ida yotibdi? Bu oralig'ida yotibdi. Demak, bu oralig'ida bo'lsa nechaga yaqinlatmayman? 40 ga, ya'ni 940 bo'ladi. Demak, gap to'g'rimi? To'g'ri. Endi Orif debdi, bu son juft debdi. Orif to'g'ri gapiribdimi yoki noto'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri. Ahmed, To'g'ri. to'g'ri. Chunki 938 8 bilan tugagani uchun juft. Demak, Orifning gapi ham to'g'ri ekan. Endi kimning gapi? Sanjar. Bu sonni yuzlar xonasigacha yaqinlatsak 900 hosil bo'ladi debdi. Demak, 938 ni yuzlar xonasigacha yaqinlatlasam bu 900 ga yaqinmi yoki 1000 ga yaqinmi degan savol. Qaysi biriga yaqin? O'rtada necha bor? 950. Demak, buni yaqinlasam 900 ga teng bo'ladi. Demak, Sanjarning gapi ham to'g'ri ekan. Endi Kamron bu son 4 ga bo'linadi deyapti. Endi tekshirib ko'ringlar, 4 ga bo'linadimi? O'zi aslida 4 ga bo'linish qoidasi bor. Hozir sizlarga o'tilmagan. Oxirgi mana ikkita raqam bor. 38. 38 4 ga bo'linsa 4 ga bo'linadi. Agar bo'linmasa Men bilaman ustoz. Bitta qoidasi bor. Buni raqamlar yonida turtga bo'linsa, shu son turtga bo'linadi. Yo'q. Mayli, eshtinglar, to'xtanglar. Raqamlar yig'indisi 4 ga bo'linsa 4 ga bo'linadigan qoida yo'q. Bu adashtirdinglar. Boshqa qoida bor, ya'ni boshqa sonni-ku. Hozir sizlarga o'tilmagan, qaranglar. Hozir o'tilmagan. Sizlar bo'lib ko'rasizlar. 938 ni bo'lib ko'rasizlar 4 ga. Lekin qaranglar. Eshtinglar. Bo'lganinglarda bo'linmaydi, qoldiq chiqadi. O'shaning uchun Kamronning gapi noto'g'ri. Endi tezroq bilmoqchi bo'lsangiz, demak, qoidasi bor. Sonning oxirgi ikkita raqami, demak, raqamdan tashkil topgan son 4 ga bo'linsa, u son 4 ga bo'linadi. Agar 4 ga bo'linmasa, 4 ga bo'linmaydi. Endi 38 4 ga bo'linadimi? Yo'q, bo'linmaydi degan uchun, demak, 938 ham bo'linmaydi deymiz. Kimning gapi noto'g'ri ekan? Kamronniki. Kamron. Deb bo'ladi. Hamma tushundimi? Nuqtaning koordinatasi. Bo'ldi. Endi o'qiydi, Akbarali o'qiydi.
Akbarali. 10. 10-mi? P Aha. nuqtani koordinatasi raqamlar ko'paytmasi 6ga teng ikki xonali son. Eng katta ikki xonali. Eng kattasi qolib ketdi. Eng katta ikki xonali son ekan. 61mi? 6 ga teng bo'lgan eng katta ikki xonali son nechi? 61. Demak, P teng 61. Xo'p. K Q nuqtaning nuqtani koordinatasi. koordinatasi raqamlar ko'paytmasi 4ga teng eng kichik uch xonali son. Bu 114. 114. Молодец. 114. Endi PQ kesmani toping. P va K kesma uzunligining Topish uchun. uzunligini toping. Aha, nima qilamiz topish uchun? 114 ayiramiz 61. Красавчик, молодец. 114 61 ayirsam 50. Yo'q. Xo'p. Shunda 3 53. 53. Yaxshi, javob deb bo'ladi. Молодец, mana shunaqa ishlash kerak-da. 11. Jasurbek legenda o'qiydi. 70-75. 11. Qodirjonov. Jasurbek. 11. Yo'l ustida joylash to'rtta A, B, C va D shaharlarda 4 do'st yashaydi. A, B, D, C va D nuqta orasida masofa rasmda berilgan. 4 do'st yo'l ustidan qaysidir nuqta yig'ilmoqchi. Bunda ular bu nuqta kelguncha bosib o'tgan masofa yig'indisi eng kam bo'ladi. Shu yig'indi nechiga teng bo'ladi? Hop. Nima qilamiz? Buni oldin ishladik shuni. O'rtalarini olib chiqamiz. O'rtalarni olsak bizga osonroq bo'ladi, to'g'rimi? 12 ga bo'lamiz. Aha, mana bu yerda uchrashsin deymiz. X nuqtada. Demak, mana bu A dan X gacha nima ekan? Mana bu yerda yozib ketamiz. A dan X gacha 5, B dan X gacha nechi? Bu ham 5. B dan X gacha ham 5. Mana 5, mana bu ham 5. Endi X dan C gacha X dan nechi? C gacha 25. 25. Demak, kilometrlarni ham yozib ketaylik mayli. Kilometr. Endi X dan D gacha. X dan D gacha 65. Yo'q, 60, 25. Demak nechi? 60 85. 85. Demak, jami qancha ekan bu masofa? 85. 25 qo'shamiz 35. 35 ga 85 120. 120 kilometr ekan. Endi yo'q deymizda mana bu joyda uchrashamiz dedi bittasi chiqdi-da. Mana bu nuqtada uchrasa yaqinroq bo'ladi dedi. Demak 10 bo'lsin. Demak A dan Y gacha nechi? 10. Yo'q, A dan Y gacha 10 qo'shilgan 10 20. 20. Endi B dan Y gacha nechi? B dan Y gacha 10. 10 ku mana. A dan B dan C gacha 20, o'rtasi bo'lsa mana 10. 10 kilometr. A C dan Y gacha nechi? C dan Y gacha 10. 10 kilometr. Endi D dan Y gacha. D dan Y gacha 70. 70. 70 bo'ladi. Endi qo'shamiz bularni, hammasini qo'shsam nechi bo'lar ekan? 10
yigirma, 40, 110. 110 kilometr bo'lar ekan. A. Endi mana bu yerdagi bola aytayaptiki, nima deyapti? Mana bu yerda yo'q dedi. Hammang gaping noto'g'ri dedi. Mana bu yerda uchrashamiz dedi. Z nuqtada uchrashamiz dedi. Demak, A dan Zgacha A'dan Zgacha 10, 20, 30, 30, 40. Ha. 60, 60. 60 kilometr. Endi B dan Zgacha 20, 30, 20, 20, 20, 30, 50. 50. C dan Zgacha 30, to'g'rimi? Ha? Va D dan Zgacha ham 30. 30. Qo'shsam necha bo'lyapti? 30 ga 30, 60, 170. 170 kilometr. Bu yerda uchrasa hammasi uzoq masofa bosar ekan. Demak, nima qilamiz? Qayerda uchrashar ekan? 110 kilometr eng qisqasi, to'g'rimi? Demak, B va C oralig'ida Y nuqtada mana bu yerda uchrashish kerak ekan. 110 kilometr bo'lar ekan bularning masofasi. B dan C oralig'ida uchrashsalar. Ustoz. Tushunarlimi? Ha. Ustoz, lekin endi ana bir X borga shunda menda 100 kilometr chiqdi. Qanday yuz chiqadi? Balkim qo'shgandirman, balkim. Mana 5 ga 5 qo'shsang 10. Xo'p, 25 ga 85 ni qo'ysang o'zi 110 bo'ladi. 110 ga 10 ni qo'ysang 120 bo'ladi. Ustoz, 20 ni qo'shmabman. 25 ni qo'shib kel. Yaxshi, 12 ni o'qiymiz. 12 ni o'qiydi Mumtoz begim. Mumtoz begim 12 ni. Mumtoz begim 12. Xo'p, Mohirjon 12. Mohirjon 12. Qandaydir tartib. Stop, o'qolma. O'qi. A, B, C va D nuqtalar qandaydir tartibda bir to'g'ri chiziqda joylashgan. Bunda A, B 15, C, D 20, A, D 27 va B, C 8. B nuqtaning eng yaqin bo'lgan nuqta unda qanday uzunlikda joylashgan? Uzoqlikda joylashgan, ha. Demak, A, B 15 ekan. Buni nima qilamiz? Chizib ko'ramiz o'zi aslida. Demak, mana bu yerdan o'rtaroqdan chizaylik. A va B mana shu 15 ekan. Endi CD 20, AD 27, BC 8 ekan. Endi mana bu yerdan AD demak D qaysi tomonda joylashsin deyman men. Mana buni uchun. D A ni o'ngida joylashsinmi, chapida joylashsinmi? O'ngida. O'ngida joylashsa nima bo'ladi? Mana bu yerga o'tib qoladi, to'g'rimi? Ha. D mana bu 15 bo'lsa, A D 27 bo'lsa, mana bu yer necha bo'ladi? B D. B D? Ha, B D necha bo'ladi? A D 5. 27, A B 15. 27 ga 15 ayiramiz. 2. 12. Ha. 12 bo'ladi. Endi BC 8 deyapti. Yo'q, endi to'xtanglar. CD ni topsak ham bo'ladi. CD 20 deyapti. C qaysi tomonda joylashsin? C, D. C o'ngdami, chapdami? Mana bu CDda. Chapda joylashtirsam, demak mana bu yerga kelar ekan. Demak 20 mana bu yerga kelsin C. Demak 20 bo'lsa mana bu yer necha? 8. To'g'rimi? Ha. Mana bu yerga C ni joylashtirsam mana bu 8 bo'ladi. B dan C gacha. Demak B dan C gacha 8 bo'ldimi? Demak to'g'ri chiqdi. Mana shu bittada to'g'ri chiqdi. Endi qaranglar. B nuqtaga eng yaqin bo'lgan nuqta undan qanday uzoqlikda joylashgan? B dan eng yaqin nuqta. Demak D mi yoki C mi? B dan D gacha 12, B dan C gacha 8. Demak,
O'sha B ga yaqin nuqta demak C ekan, u ham orasidagi masofa necha ekan? 8 ekan. Demak to'g'ri javob B bo'ladi. Tushunarlimi? Ha. Va nihoyat sizlar bilan natural sonlarni yaxlitlash va sonlar o'qini misollarni hammasini tugatdik. Kimda qanday savol bor? Endi savollarni beringlar. Savollar bormi? Kimda savol? Labay. Tushunmadim. Aha. Ne diyeyim? Qaranglar, oylik test. Hozir men tushuntiraman sizlarga oylik testni. Demak, oylik test oldik. Oylik test kim agar bonus olmagan bo'lsa, bonuslarni menga karta raqam tashlaydi, men tashlab beraman. Ikkinchidan, kim o'zi bonus oladi desa 70% dan baland olganlar va testda qatnashgan o'quvchilar oladi. Ya'ni agar testda qatnashmasdan ishlab test yuborsanglar, menda davomati bor. Agar davomatimda yo'q bo'lsa, unga bonus berilmaydi. Lekin test ishlaydi. Masalan, 100% ishlasa ham men bonus bermayman. Chunki o'sha kuni testda qatnashib ishlash kerak bo'ladi testni. Tushunarlimi? Agar testda qatnashgan bo'lsa, demak bonus berilmaydi. Agar testda qatnashgan bo'lsanglar va 70% dan kim baland olgan bo'lsa, demak unga 30 ming so'm bonus beriladi. Bu beriladi. Agar testda qatnashgan bo'lsang beriladi, shogird. Ustoz, men testga qatnashganman. Testim javob 25 tadan 22 ta chiqdi. Beriladi. Testda qatnashgan bo'lsang beriladi. Ustoz, necha pul ustoz? Necha ming? Necha ming? 30 ming beriladi. Sizda 9-maytalik bo'ladi. Qira bo'ladi. Ustoz, 9-mayda Olimpiada Buxoro shaharda bo'ladi. Buxoro shaharga boramiz. ustoz, Toshkentga qayerga boramiz? Toshkentni qayerga? Toshkentni aytaman. Balkim Ekoparkda yoki ko'ramiz qayerda uchrashamiz. Balkim Toshkent institutida uchrashishimiz mumkin. Nima bo'ladi? ustoz, Bo'ladi. Balki Magic Buxoro kelasizmi? Boraman, Buxoroga boraman. Ustoz, Labay. Bizmi? agar boyna aytishki, testda qatnashmasdan turib testni yuborganlar hisoblamaydi dedingiz-ku. Nimaga hisoblamasligini bildim. Nimaga ekan? Chunki ular ChatGPTdan so'raydi. Mana shunaqa qilishi mumkin yoki ko'chirgan kimdir yordam bergan bo'lishi mumkin deymiz. Endi qonun qoida shunaqa, ya'ni kiritilgan qonun qoida shunaqaki, testda qatnashish kerak va o'sha test davomida ishlab hamma qatori ishlash kerak. Ya'ni hamma teng. Ya'ni kimlarga ruxsat berilmaganki, chiqib xohlagan payt ishlab, xohlagan payt yuborsa degan narsa yo'q. Intizom bo'lish kerak. O'shaning uchun testda qatnashsa va testdan 70% yuqori ball yig'sa, demak 30 ming so'm, agar 100% natija qiladigan bo'lsa 50 ming so'm bonus beramiz dedikmi? O'sha qoida amal qiladi hamma uchun. Ustoz, meni yonimda kalkulyator ham yo'q, ChatGPT ham yo'q, telefon ham yo'q, hech biri ham yo'q. Hech kim ham yo'q edi. O'zim ishlayman. Bo'ladi. Zo'r. Endi qaranglar. Endi bo'ldi, qaranglar, eshitinglar. Endi bugun mavzu tushunimiz kerak. Men sizlarga qisqacha mavzuni tushuntirib beraman. Hamma diqqat bilan qarash kerak. Bugun harakatga doir masalalarni o'tar ekanmiz. Demak, harakatga doir masalalar yozaman. O'tamiz shuni. Ustoz, birinchi bo'limni o'qimadim. Hozir aytdim, nima o'qimading? Men o'qimadim. Mumtozbegim deb chaqirdim, o'qimading keyin. Undan keyin kimni chaqirdim? Mohirjonni chaqirdim. Mohirjon o'qidi keyin. O'sha payt sen yo'q ekansan, значит. Xo'p. Harakatga doir masalalar o'qiymiz, hamma o'qiydi. Harakatga doir masalalar. Endi harakat degan tushuncha bor. Harakat nima? Harakatni nima bilan ifodalaysiz? Masalan, yozamiz, o'qiymiz.
Mashq To'g'ri, qilamiz. o'qiysizlar, yozasizlar, to'g'rimi? Ha. Yugurasizlar, yurasizlar, mashina yuradi, harakat qiladi. Ya'ni bu joydan bu joyga o'tdimi, demak, harakat qiladi yokida o'zgarish bo'ladi, to'g'rimi? Masalan, harakat degani o'zi o'zgarish. Ya'ni bu joydan bu joyga o'zgarishi nimadir bo'lishi. Yoki yozishga nima harakatni nima aloqasi bor desa, masalan, sekundiga, ya'ni vaqtga bog'lanadi. O'zi aslida sekundiga nechtadir harf yozish buni harakatini bildiradi. Ya'ni 1 sekundda, misol uchun, 3 ta harf yozadi kimdir. Yoki kimdir 2 ta harf yozadigan bo'lsa, demak shu uni tezligi bo'ladi, ya'ni harakati bo'ladi. Yokida yurishi bo'lishi mumkin, yugurishi bo'lishi mumkin. Bu harakatni bildiradi. Endi harakat deganda ko'pincha biz tezlikni tushunamiz. Demak, tezlik. Nima degan narsa ham bor, ustoz? Tezlik. Endi qaranglar, tezlik bor. Harakatga biz nima bilan bog'laymiz desa, vaqt bilan bog'laymiz, to'g'rimi? Ustoz, Vaqt, masofa. siz tezlik Endi vaqtni harfi bilan masofasi bilan belgilanadi. yaxshi, endi eshitinglar, qaranglar. Endi tezlik deganda ko'pincha hamma biladi, mashinani, demak, mana Toshkent shahar yoki umuman shahar ichida yurish tezligi hozir bizga 60 km/h deb belgilangan. Mana bu h soatni bildiradi. Ya'ni bu degan nima degani desa, mashina 1 soatda 60 km masofadan o'tmasin degani. Masofani bosib o'tadi deylik. Bosib o'tishi kerak. Agar undan, demak, oshib ketadigan bo'lsa, jarima to'laydi. Ya'ni radar keladi, jarima to'laydigan bo'ladi. Yoki ba'zi joylarda masalan 100 km tezlik soat. 100 km tezlik soat. Ya'ni bu degani soatiga 100 km tezlik bilan harakatlanadi. Ya'ni 1 soatda mashina qarab tursak, 1 soatda 100 km masofani bosib o'tadi. Tushunarlimi? Endi tezlikning umumiy formulasi bor, qaranglar. Tezlikning umumiy formulasi bor. V tezlik demak, qaranglar, men bu yerda yozaman. Qayta, tezlik Tezlik. V harfi bilan belgilanadi. Ustoz, mana Eshitinglar, aytay. tezlik. Hozir eshitinglar, mavzuni men o'tib o'tay, keyin hamma gapiradi. Tezlik V harfi bilan belgilanadi. Endi vaqt degan tushuncha bor. Vaqtni biz masofani S vaqt bilan belgilaymiz. Endi eshitinglar. Tezlikni topish uchun, V ni topishim uchun o'sha bosib o'tgan masofamni o'sha sarflagan vaqtiga bo'lishim kerak. Shunda nima kelib chiqadi? Tezlik kelib chiqadi. Tezlik kelib chiqadi. Tezlik formulasi. Endi tezlik nimalarda o'lchanadi desa, kilometr soat, metr sekund yoki metr minut. Va hokazo. Masalan, hozir bu kitoblarda masalan qadam minut deyish mumkin. Shunaqa nimalar o'lchovliklari bor. Mana shu asosan kilometr soat va metr sekundlarda o'lchanadi. Endi vaqt bor, to'g'rimi? Vaqt nimalarda o'lchanadi? Vaqtni topishinglar uchun qaranglar. Vaqtni topishinglar uchun demak, nima qilamiz? Vaqtni topish uchun o'sha jami bosib o'tgan masofani tezlikka bo'lishim kerak. Jami bosib o'tgan masofani tezlikka bo'lishim kerak. Endi vaqt demak nimalarda o'lchanadi? Soatda, minut, sekund. Va hokazo. Kichiklar ham bor. Kun ham bo'lishi mumkin masalan. Kun bo'lishi mumkin, yil bo'lishi mumkin, oy bo'lishi mumkin, farqi yo'q. Endi masofani topishim uchun S barobar tezlikni vaqtga ko'paytirishim kerak bo'ladi. Demak, tezlikni o'sha ketgan vaqtga ko'paytiradigan bo'lsam, nima kelib chiqar ekan? Masofa kelib chiqar ekan, bosib o'tilgan masofa. Masofani demak, kilometrda, metrda, detsimetr, santimetr, millimetrlarda o'lchaymiz. Demak, mana shu 3 ta formula. Asosiy formula V barobar S taqsim T, ya'ni S bo'lingan T. Mana shundan demak biz ixtiyoriy tezlikni topishimiz mumkin. Masalan, qaranglar. Masalan, Toshkentdan Buxoroga bormoqchimiz biz. Buxoroga.
Buxoro. Demak, Toshkent bu yerda, Buxoro bu yerda. Orasidagi masofa qancha? Xo'p, masofa bo'lsin 600 kilometr. Endi men qancha vaqtda bormoqchiman? Demak, bormoqchiman 10 soatda. 10 soatda bormoqchiman. Endi men 10 soatda borishim uchun meni o'rtacha tezligim qancha bo'lishi kerak? 60. 60. Ya'ni mana shu Oltmish. masofani demak sarflanishi kerak bo'lgan vaqtga bo'lishim kerak. Ya'ni 60 ni demak 1 soatda qancha bosishimni topishim uchun demak men topaman, tezligini topaman. Tezligim mana 600 ni bo'lishim kerak 10 ga. Demak 60 kilometr soat tezlik bilan harakatlanishib beradi. Ya'ni bu degani soatiga muntazam ravishda 60 kilometr masofani bosib o'tishim kerak men. 1 soatda 60 kilometr masofani bosib o'tishim kerak degan ma'noni bildiradi. Tushunarlimi? Ustoz, Misol. Labay. anaqa bu tezlik plus harakat xuddi umumdorlik shu vaqt shular bilan bir xil-a? Shunaqa, bir xil. Endi qaraylik, yana bitta narsa bor. Endi bu qisqa narsa, lekin endi ikkinchi qism. Ikkinchi qismda nima unutamiz? Qaraylik. Mana bu yerda masalan bitta bola, mana bu yerda bitta bola mana. Ustoz, Qarab yo'nalishda yugurib ketyapti. Qaraylik. ustoz, Bitta bola ikkalasi bir-biriga qarab kelyapti. Demak, buni tezligi 10, masalan, 10 metr sekund. Buniki 15 metr sekund yugurib boryapti. Demak, bular bir-biriga qanaqa keladi desa, bularning tezligi qo'shiladi. Ya'ni bular qanday yaqinlashyapti bir-biriga desa, 10 qo'shilgan 15, 15. 25 25 bo'ladi. metr sekund 25 tezlik bilan metr sekund. yaqinlashyapti. Tushunarlimi? Endi teskarisi bo'lsa-chi? Bu bola bu tomonga qarab ketyapti. 10 bilan. Mana bu bola bunisi ham bu tomonga qarab ketyapti. Bu 15 bilan. 15 ta Demak, bular o'rnayapti. bir-biridan qanday uzoqlashadi desa, buni ham qo'shamiz. 15 10 ta qo'shilgan o'rnayapti. 15 teng Ustoz. 25 metr sekund tezlik bilan uzoqlashadi bir-biridan. Tushundinglarmi? ustoz, Ya'ni bir-biriga qarab ketsa ham qo'shamiz. Bir-biridan ikki tomonga qarama-qarshi ketsa ham qo'shamiz. Nimaga qo'shamiz? Chunki birinchisida demak yaqinlashadi, ya'ni qanday tezlik bilan yaqinlashadi? Bular 25 tezlik bilan yaqinlashadi. Ikkinchi holatda nima bo'ladi desa, 25 tezlik bilan uzoqlashadi bular. Arishimiz ham mumkin. Faqat birinchi odam bu tomonga, ikkinchi odam uni orqasidan yurish kerak-da. Endi uchinchi holat shunaqa. Uchinchi holat. Demak, bitta odam uchun ikkisi bir ketayotganda qilamizmi? qaraydi. Bir Mana bu vaqtda odam, ketayotganda. mana bu odam nima qilyapti? 15 metr tezlik bilan yugurib ketyapti. Mana bu odamni quvlab ketyapti. Mana bu odamni quvlab ketyapti. Bu 10 metr tezlik bilan. Bu qochdi, 15 o'g'ri. ta Nimadir shundoq o'g'irlab qochdi. o'ynayapti. Endi demak, bu mana bu birinchi odam ikkinchi odamga qanday tezlik bilan yaqinlashadi desa, 15 minus 15 ta 10 o'ynayapti. 5 metr sekund tezlik bilan yaqinlashadi. Ya'ni sekundiga 5 metr yaqinlashib boradi. Tushunarlimi? Endi qaranglar. Ikkinchi holat bo'lsin. Endi to'rtinchi holat. Mana bu odam bu 10 bilan quvlab ketyapti. Mana bu odam 15 bilan qochyapti. Demak, mana bu birinchi odam, oldinda ketayotgan odam, mana bundan nima qilyapti? Bab uzoqlashib ketadi. Qanday uzoqlashadi desa, 15 minus 10. 5 metr tezlik bilan uzoqlashadi. Ya'ni har sekundda 5 metr uzoqlashib boradi. Uchinchida nima bo'lardi? Har sekundda 5 metr yaqinlashadi degan. Tushunyapsizlarmi shuni? To'g'ri, bu mavzu oson emas, biroz murakkab mavzu.
Lekin yaxshilab e'tibor bersanglar tushunasiz. Masalan, Ustaz, tasavvur devor, mana devorga sizlar yurib borsanglar, qanday tezlikda yursanglar shunchada yaqinlashasizlar. Devordan qochsanglar, qanday tezlik bilan orqaga qarab yursanglar, shuncha uzoqlashasizlar. Agar devor ham oyoq chiqarsa-da sizlarga qarab kelsa, sizlar tezroq yaqinlashib qolasiz. Devorga kallalaringiz taqilib tegadi. Agar devor ham oyoq chiqarib sizlarga qochsa, demak devor bilan oralaridagi masofa nima bo'ladi? Uzoqlashib ketaveradi. Xuddi shunaqa. Ustoz, Sizlar ustoz, Jasur, e, e, Jasurbek, hozir to'xtang, hozir, e, hozir. Jasurbek 75 legenda bilan qaysidir gapda bitta kanal ochganda mendan ko'chirding deb yotibdi. Aldama, mendan ko'chirding deb yotibdi. Nima kanal ochib olgan bola? kanalimiz replay. Javoblari. Ya'ni javoblarimiz va shu replays deganmi? Replay. Reply. Replace. Xo'p, Shunday. o'sha Reply. Jasurbek legendaga va uni yonidagi o'quvchiga, demak, qaranglar, men sizlarga tushuntiryapman, mavzu tushuntiryapman. Ya'ni sizlar buni tushunmasanglar, misoldan ishlay olmaysizlar. Tushunsanglar ishlay olasizlar. O'shaning uchun darsga diqqat bilan qaranglar. Men sizlar uchun tushuntiryapmanmi? Demak, sizlar ham diqqat bilan qarashinglar kerak. Agar 1 minut demak fokusinglar boshqa tomonga qarab ketdimi, demak sizlar tushunmaysizlar. Keyin tushunmadinglarmi, demak keyingi mavzularda ham qiynalib boraverasiz, deymi? Oxiri nima bo'ladi? Oxiri o'zlashtira olmagan bo'lasizlar. Agar shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, men o'zim guruhdan chiqarib yuboraman. Chatga yozmoqchi edim, keyin esa ko'rib qoldim, keyin Tushundinglarmi? O'shaning uchun darsga diqqat qilinglar. Darsdan keyin mana misol uchun xohlasanglar, ustoz bizga 5 minut vaqt bering. Yo'q, 5 minut ham shart emas. O'z darsdan keyin mana sizlarda guruhning chati bor, to'g'rimi? Guruh chatida gaplashinglar. Tanishinglar, o'rtoqlashinglar. Mana xudo xolasa Buxoroda ko'rishsak yoki Toshkentda ko'rishadigan bo'lsa, kelinglar. Tanishib olinglar, bir-biringlar bilan o'rtoq bo'linglar. Ustaz, Urushmanglar. Sen undan ko'chirding, men bunaqa bo'ldi degan narsa kerak emas. ustaz, Labay. bitta masala aytganladim. Mana shunaqa, bu doir, mana shunga. Yo'q, hozir emas. Hozir emas. Oxirida. Xo'p, 4 ta holatni ko'rdik, qaranglar. Bir-biriga yaqinlashib kelishi, tezliklar qo'shiladi. Bir-biriga uzoqlashib ketsa ham tezliklar qo'shiladi, chunki bular o'shancha tezlikda bir-biridan uzoqlashadi. Bir-birini quvib ketsa, demak, orqadagini tezligi katta bo'lsa, quvib yetadi. Orqadagini tezligi kamroq, oldidagini tezligi demak katta bo'lsa, quvib yeta olmaydi, yana uzoqlashib ketaveradi. Tushunarlimi? Agar yana 5-holat bo'lsin. Mana bunaqa bo'lsa-chi? Buni ham tezligi 10, bu oldiroqda. Buni ham tezligi 10. Yetolmaydi, chunki 10 minus 10 teng 0 bo'ladi, to'g'rimi? Lekin esa 0, ya'ni umuman yetolmaydi. Qancha yugursam yetolmaydi. Chunki bular bir xil tezlikda yugurishyapti. O'shaning uchun yeta olmaydi. Shuni faqat buni hozir tezlikni, demak, yugurishga doir qilib, harakatga doir qilib eshitdik, lekin mana bu kitobimizda masalalarda faqat yurish emas, masalan, kitob o'qish bo'yicha ham bor, boshqa ham bor. Ularni ko'rib chiqamiz birma-bir. Xo'p, tushundinglarmi? Ha. Endi tushungan bo'lsanglar, men sizlarga savol beraman. Savol yechasizlar. Misol. Xo'p, hozir. Bu A shahardan bitta mashinada Tezligini gelik bo'lsin, shu gelikka o'xshadimi shu? ha deyarli. Mashinasiga o'xshab qolibdi. Gelikda kim ketsin? Gelikda demak, masalan, Ahmed ketsin. Man keting ustoz. Ahmed.
Bu tomondan Mani ayting. xo'p, Bdan Amirxon. Mani ayting. Mani ayting. voy, Man Toshkentga ayting. Man ketay. Mani bu ayting. tomonda to'xtanglar, bu tomonda qizilgelikda yursin. Ustoz, mani ayting. Mani ayting. Yo'qtirgan rangim qizil. Qizilgelikda xo'p. Mani ayting. Yo'q, mayli, Zinnura ketadi bunda, Zinnura. Zinnura. Demak, Zinnuraning tezligi va Ahmedning tezligi. Demak, Ahmed geligin tezligi V barobar necha bo'lsin? 100 bo'lsin. 100 kilometr. 100 kilometr tezlik bilan. Zinnura necha tezlik bilan kelyapti desa, Zinnura juda chaqqon, demak 120 tezlik bilan keladi. Tozgay Endi ukalar. endi Sekundiga 120 kilometr qilib qo'ydi. endi bular orasidagi masofa demak boshida necha edi? Boshida 1320 kilometr edi. Endi savol. Bular necha soatdan keyin uchrashadi? Chatga yozinglar javobinglarni. Demak, Ahmed 100 kilometr tezlik bilan, Zinnura 120 kilometr tezlik bilan harakatlanyapti. Ya'ni mana bu yerda soat. Ve Mavzuni hammasi uygash va bo'ladimi nima? 120 kilometr tezlik bilan harakatlanyapti. Endi bular necha soatdan keyin uchrashadi? Qancha yozinglar? Qani kim tushundi? Hozircha men yugurmadim. Yuqoridagi 5 ta narsani kim tushundi? Demak, necha soatdan keyin uchrashadi bular? Ustoz, birinchi ikkita odam ekan. Yo'q, aytma. Yo'q, uchta. Yo'q. Uy. Menimcha to'g'ri bo'lsa. Balki to'g'ri bo'lsa. To'g'ri javob bormi ustoz? Hamma yozsin, hamma yozsin. Bormi ustoz? Javob bormi? Javob bormi? To'g'ri javob yo'q. To'g'ri javob yo'q. Nima? Ustoz balkim xatolashtirgandirsiz. Siz xatolashtirgansiz. Yo'q, ustoz bizani chalg'itibdilar shular xato qilsin deb. Xato aytibdilar. Sizlar ishonmanglar ustoz shular xato qilsin deb qilibdilar. Qani ishonmasizlar, kimga ishonasizlar keyin? Ustoz O'zimizga o'tgan safar ham shunaqa qilgan ustoz. ko'rmaysiz ustoz. O'tgan safar ham shunaqa qilgan. Bir professionallar ko'p. Sizlarmi? Ha. Mashalloh, mashalloh. Professional bo'lib ketinglar. Xo'p, demak, birinchi to'g'ri javob bergan qo'shing o'qiyman bo'lmasam. Umidjon birinchi. Ikkinchi Abduhakimov. Uchinchi Amirxon. Akbar Ali. Birinchi Oyatulloh. Abdulaziz va Afruz. Demak, 6 soat. Nimaga 6 soat? Demak, qaranglar, birinchi masalani qanaqa tushunishinglar kerak? Demak, ikkalasi bir-biriga qarab yo'lga chiqdi, to'g'rimi? Demak, bular uchrashgan joyi qayerda uchrashadi? Bu mana bu yerga keladi, bu yerga keladi, uchrashadi mana shu yerda. Demak, uchrashdi degani mana shu jami masofani bosib o'tdi deganimi? Ha. Bosib o'tdi degani. Qancha vaqtda? T vaqtda, qancha vaqtda? Endi qanday Birinchi tezlikda yaqinlashadi bir-biriga? Birinchi qo'shilgan. Yaqinlashadi bular desa, bular qo'shiladi tezliklari mana. Demak, bular 100 qo'shilgan 120 teng 220 kilometr soat tezlik bilan yaqinlashadi. Mana 220 kilometr tezlik bilan yaqinlashadi. Demak, jami masofani bular qanday tezlikda bosib o'tadi? 220 kilometr tezlikda bosib o'tadi. Qancha vaqtda desa, teni topishim uchun o'sha masofani 1320 ni bo'lishim kerak. Umumiy yaqinlashadigan tezligiga, demak 6 soat chiqadi.
va to'g'ri javob 6 bo'ladi. Tushunarlimi? Ustoz, Labay. ustoz, boshni Eshitaman. to'g'ri qo'ygan ekan. Keyin chalg'ib ketdim. Diqqatni jamlaymiz. Endi demak, mana shunga o'xshash misollar bor. Ya'ni masala ishlaganda mana shunga o'xshash misollar bor. Uning uchun mana bu 4 ta, mana 5 ta o'rgatgan narsamiz sizlar yaxshiroq tushunishinglar kerak bo'ladi. Ustoz, Qarang, yana bitta misol. savolni men o'qiy. Yana bitta misol qaranglar. Savolni men o'qiy. Eshitamiz, yana bitta misol. Xo'p, endi Ham bo'la ustoz. Mani yozing. Mani yozing Mani ustoz. yozing, mani yozing. Mana. bu BMW bu. Mana. Bu milsa moshin bu. Mana Hozir ustoz Jiguli yozsizlar, o'shanga ham meni berasizlarmi? Qara, milsa moshin bu. Milsa moshin? Milsa moshinda kim bor? Gay bor. Milsa moshinda Amirxon kimni qo'llab ketyapti? Mana bu yerda bitta faqat velikda ketyapti bu. Rasm chizdi, lekin yaxshi tankalash. Bo'ldi. Kim aqlli turibdi hozir? Shu yerda Qobil. Menimcha Qobil aql turibdi. Qobil qochyapti. Ustoz, men to'g'ri bo'lishni istamasdim. Yo, endi o'g'ri emas bu. Bu nima bu? Hacker bu, hacker. Ya'ni o'g'ri demaymi, shuni zo'r programmist, o'shaning uchun buni qulab ketyapti-da, ya'ni sen menda ishlaysan deb qo'shmoqchi. Bular shunaqa. Bular orasidagi masofa dastlab necha edi? 150 kilometr edi. Qancha yetib boradi? Endi Amirxon mashinasi, demak, gay mashina, nima, milisa mashinasi, demak 100 bilan yuryapti. 100 kilometr soat tezligida. Bu 50 demak bu necha bilan yuradi? Yo'q, 50 emas. 25 kilometr tezlik bilan yuryapti. Endi savol eshitinglar. Qancha vaqtdan keyin Amirxon Qobilni yetib oladi? Ketdi. Qancha vaqtdan keyin yetib oladi? Qancha vaqtdan keyin Amirxon yetib oladi? Yaxshilab o'ylaymiz, yaxshilab o'ylab javob beramiz. Orasidagi masofa 150 kilometr. Demak, 100 kilometr bilan qo'llab ketyapti. Qobil 25 tezlik bilan qochyapti. Demak, qancha vaqtdan keyin qo'llab yetib oladi? To'g'ri javob bormi? To'g'ri javob bor. Nechta? 120 tacha bor. Ko'pchilik bir ishga tashlab qo'yapti. Siz 20 ta to'g'ri javob. Siz nima deyapsiz? O'zi ishga tashlab qo'yapti. O'zi 17 kishimiz. Unda Ha, 17 kishi biz. Lekin 20 ta javob bo'la olmaydi. Bo'ldi, javoblarni yozamiz. Ishlamaganlar hamma ishlaydi, javobni yozsin. Oxirida ko'ramiz. O'zgartirsam bo'ladimi javobni? Bo'ladi. Sen yolg'on. So'z katkori. Dedim. Demak, menimcha hamma mohiyati tushundi deb o'ylayman. Va buni birinchi to'g'ri yozgan o'quvchi o'qiydi. Bo'ldi, Abdulaziz o'qiydi. Abdulaziz yozgan 2 soat deb. 2 soat bo'ladi. Abdulaziz o'qiymiz. Nimaga? 2 soat.
Abdulaziz shogird Yusuf o'qiymiz. Malik teorika. Taxmin et. Abdulaziz. Abdulaziz o'qiymiz. Internet ishlamayapti haqcha ustoz. Mikrofon ishlamayaptimi Abdulaziz? Ishlayapti. Hop, o'qi. Qanday ishladik? Shart yo'qmi? Qanday ishladik? Assalomu alaykum ustoz. Ustoz, tursam bo'ladimi? Nima qilsang? Ketsam, Bo'ladi, hozir tugatamiz dars. qo'shimcha Hop, darsim Abdulaziz bor. nima qildik? Nimaga 2 soat chiqdi? Ustoz, Birinchi 100 dan ayirvordim 25 da 75. Demak, bu nima degan? 75 nima degani o'sha? Amirxon har soatda 75 kilometr yaqinlashyapti. Qurasochik shu to'pato'g'ri, ya'ni 75 soat soat 75 kilometr yaqinlashadi degani. Agar soat 75 kilometr yaqinlashsa, qancha vaqt yetib oladi desa nima qilamiz? Masofani 50 da Keyin bo'lamiz topishim uchun? 75 ga. bo'laman 50 75. bo'lingan 75. 2 soat, ya'ni 2 soatda yetib olar ekan. ustoz, Labay. men ham 2 yozaman degandim, 4 ketib qopti-da. Aha, bo'ldi. Xo'p, Ustoz, umumiy holatda yerga hamma endi umumiy holatda hamma tushundimi? Tezlikni, demak, qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar 100%. holatdan ikkita holatiga misol eshitdik. Xuddi shunga o'xshash misollar bor. Demak, ishlashinglar kerak bo'ladi. Endi uyga vazifaga berib yuboraman. Faqat hozir men aytadigan o'quvchilar, demak, keyingi dars birinchi navbatda o'qishadi. Demak, Qobil. Xo'p, Oyatulloh. Xo'p, Nimaga? Shahrizoda. Shahrizoda. O'qimaganlarmi? Soliha. Demak, mana shu 4 o'quvchidan boshlanadi keyingi dars o'qishsi. Kimda Ustoz, qanday savol bor? Ya'ni keyingi dars 2 bilay. marta o'qiydi. Keyingi dars 2 marta o'qishadi shu o'quvchilar. Ustoz, Mumtoz Begim ham bor ekan, mayli, o'qimadi Mumtoz Begim. ustoz, meni Mumtoz Begim. Bo'ldi, Ustoz, boshqalar men mana shu o'quvchilar xudo xolasa 2 marta o'qiydi. Xo'p. Va sizlarga uyga vazifa bo'ladi. Uyga vazifa bo'ladi. Nechta ekan? 31 ta. 31 ta misol bor ekan. 31 ta misolni demak uyga Hammaga ishlaysizlar misol. hammasini. Savol bo'lsa demak yordamchi so'zini so'raysizlar. Unda ham savol bo'lsa demak keyingi darsda ko'rib chiqamiz. Kimda qanday savollari bor? Savol yo'q. Eshitaman. Eshitaman. Ustoz, Mhm. ustoz, men avvaldan ishlab qo'ymanda 31-ga tushunmovdim. Yaxshi, ko'ramiz. Endi qaranglar, bo'ldi, to'xtaymiz. Darsimizni tugatamiz. Nimaga desa, уже keyingi dars boshlandi, chunki mana intensiv dars bor, o'sha dars boshlandi. O'shaning uchun kim agar u intensivda ham o'qiydigan bo'lsa, o'sha darsga kirib olishinglar kerak bo'ladi. O'shaning uchun darsimizni Men tugatamiz. o'qiyman. Keyingi darsda ko'rishguncha sog' bo'linglar. Yaxshi, Xayr, sog' bo'ling. Xayr, yaxshi sog' bo'ling. men qatnashaman. Xayr, sog' bo'ling. Xo'p, xayr, sog' bo'ling.